Muvaffaqiyat bu faol harakat va mahorat tufayli qo'lga kiritiladi. Pul, boylik va moliyaviy erkinlikka ham xuddi shu yo'l bilan erishiladi. Jamiyat ravnaqi fuqarolar farovonligining darajasi bilan o'lchanadi. Darhaqiqat shunday. Qo'limizdagi George Clisonning Babilonlik eng boy odam risolasi har bir shaxsning maqsadga erishish yo'lidagi imkoniyat darajasini ko'rsatib beradi. Ushbu risolani o'qir ekansiz, muvaffaqiyat inson hayotida eng asosiy omil ekanligiga amin bo'lasiz. Ushbu risolada sizga havola etilayotgan taklif va tavsiyalar, asar qahramoni aravasoz Benzerning do'sti Arqad tomonidan berilgan takliflar, maslahatlar orqali qashshoqlikdan xalos bo'lganligiga guvoh bo'lasiz. Pul o'z qadr-qimmatini bilgan, saqlash va jamg'arishni eng oddiy qonun-qoidalarga rioya qilgan insonni sevadi. Ushbu asar farovonlikka erishishning porloq yo'li haqida. Ushbu asar har bir millioner bo'lishni istagan, xohishi bo'lgan millionerlarga birinchi millionerdan tavsiyalar haqida, maslahatlar haqida. Asarni o'qir ekansiz, xushyorlik, halollik, matonat va jasorat kabi fazilatlar inson yuzini hech qachon yerga qaratmasligini bilib olasiz. Va yana, asarni o'qir ekansiz, erkinlikka chiqish yo'llarini bilib olasiz, o'rganasiz. Pul bilan muomala qilish qonun-qoidalarini o'rganasiz. Bu asarni o'qiganimda meni o'ziga rom etgan jumlalarni sizlarga o'qib eshittiraman. Maslahat tekinga beriladigan yagona narsa. Lekin shuni yodda tutingki, faqat e'tiborga loyiq bo'lgan maslahatlarnigina qabul qil. Va yana, boylik buyuk kuch. Boylik yordamiga ko'p narsaga erishish mumkin. Uyingni hashamatli qilib jihozlash, uzoq dengizlar, chet ellarga sayohat qilish, hattoki millionerlar qatorida hashamdor binolar, ma'naviyatga erishish yo'lidagi qiroatxonalar bunyod etib, qalbingga quvonch va mamnunlik bag'ishlaydigan yana ko'p ishlarni qilish mumkin. Bo'lajak millioner bo'lishni istaganlar, farovon hayotga yetishmoqchi bo'lganlar uchun ushbu George Clisonning Babilonlik eng boy odam asarini risolasini o'qib chiqishingizni tavsiya etaman.